шитобед. Барои гирифтани фоидаи зиёдтар бо кам бикорми сифаткорм. Сифаткорм беҳтарин барои парвариши гӯсфанд. Қанча? 1750. 1750. Бағат отдим до? 1750 сом. Ва тамом. Азора 750 сом. Савдожи. Бишта қанча? 10000 сотилган. Ама оқ футбол келиб отди мана. Биштани 10000 сом. Bu qandoqsiz? Yaxshimi? Panshash 10000 so'mni savdo qildim. Tamom, tamom. Rossiyadagilar salom. Tarozini ichidan oldim. Ajoyib. 19 dan bo'ldi, 19 dan. 5 ta. 5 ta. 5 ta 19 dan. 5 ta 19 dan. Zo'r gapdi. Silankimi? Ha, siz yaxshi. Qo'y bozor mana akalar, kiyib oldim mana. Bayram oldi. Qo'y bozor bugun avjida. Oxirgacha ko'ringlar, zo'r bo'ladi akalar. Bitta mashina ham like chain bo'lsa istash qilmasin. Maytda mana 3 ta sotilib turmaysan menga. 3 ta qaro mana mashi. Turmaysan menga sotilgan. Setash 4000 so'm savdo ishlasinlar. Hammasi pul bor. Qanchadan bo'ladi ekan aka? O'zlari 15.5 dan qilyapti ko'taradi. Ularni Qo'chqor ha erkak bular. 15.5 dan savdo qiladi ekan ko'taradi. Ularni 12-12.5 dan, ularni 15.5 dan savdo qiladi ko'taraga. Hammasi Qo'chqor. Mashina ham olib qo'y. Assalomu alaykum. Bozorga chiqtira bugun ha? Ha. Zo'r zo'r g'alla. Daras ko'radi. Ha, mana. Yasha. Tamom, mayli. Daler qaramaymi? Qalonosha pomzanimi, maydosha do'zanimi bozor narxiga degan mana. Hammasi mana Qo'chqor barra. Optom az dehqonmiga o'tgan men. Tamam tamam qo'yib qo'yaman deyapti bu nasrinasi yo'q buni bugun chotda. Qarabdi. Bo'ldi gap yo'q. Tushdi mana. Qancha bo'ladi ekan? Ishlasa ko'p. Ishlasa. Hali bo'lsa. Qancha qilaman ikkovini? Qancha beradi? Ya narx beraman. Assalomu alaykum. Ya narxini 18 dan qo'y. 18 dan. Deyapsiz yo savdo qilyaptimi? Savdo qilyapman. 1800 so'mdan savdo qilyaptim mana shu 2 ta. Ikkalasidan 1400 so'm, 700 dan. Hozir 400 so'm men har bir. Ona balla ham ko'p chiqdi. Qandoqsiz? Nechta o'qiyapsiz? Bitta sariq qancha bo'ladi? 26.5 qildi. 26.5 Qo'chqormi? Ikkita qarochi. Buni 27 qildi. Bu 27, bu yo'q Qo'chqor. 27, 26.5 savdo. Andar soyi mana qo'zi qo'chqorlari mana. Ashkoni beramiz anga. Yo, menga qaro kerak. O, bo'lsa bu ikki. Qancha berasiz? Bu nariga ko'yniki. Qani? Qo'shnoyniki. Kenjaniki. Qo'shno nima o'tgan bu? Qisir olganmi yo savdo qilasiz? Qisir olaman deydi o'zi. Ha, bo'ldi, osiyonka bilan kelamiz. Mayli. Berib yuboradan 2.5 sindirib berasiz. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Hala. Qo'shma nasib. Ha, mana. Oldim Andarsa City. Andarsa City yashil mashina. Ko'zlari ko'p. Ko'zlari ko'p. Ado bo'ldi bilan ko'zi. Tugab qoldi bilan ko'zi. Qanchalar bo'ladi ekan bular? Ha. 46. 4650 samo, ikkita sog'lom. Qisir sog'liq mana. 4350 so'm. Bitta mana soliqi fardi, pachki fardi mana. Qisir. Bitta Qo'chqorcha jun olingan. Bu bekona qancha qildi? 13.5. 23.5. 23.5 Qo'chqor? Qo'chqor. 2350 so'm. Dehqondan mana. 2850 so'm. Yeb ichiga beraman. Qaytdiki bu? Langardiki. Langardiki zo'r. Qo'limda katta qilganman. Zo'r, zo'r, zo'r. Qalaveys, gabi bu. Qancha qilyapsiz? 27. 27. 2700 so'm. 2700 so'm. Bu qancha bo'ladi aka? Assalomu alaykum. Sotib. Qanchaga? 5000. Solig'mi? Qo'chqormi? Ha, ikkita qo'chqor. 5000 so'mga sotildi mana. 5000 so'mni bitta savdo ishidagi. Qancha sotildi?
3200 сомга ikkita sariqcha savdo o'tdim. 3200 сомга savdo o'tdim, ikkita sariqcha. Assalomu alaykum. Yaxshimi aka? Qanchadan bo'lyapti aka bular? 17.5 dan. 17.5 dan bermayapsiz. 1250 сомдан mana berishyapti. Sifatli qo'sh qo'shalaman. Bayram oldi bugun savdo avjida zo'r. Bu sotilgan mana bu. Qorasa qancha? Bu ham ikkita qaragan qancha qildi? Ikkita qancha 18. 18. 1800 so'm savdo. Buni sog'liq ekan chamamda. 1800 narxi bor. Tut tushi mana. Qancha oladigan qo'shqon? 3000. 3000 so'm qo'shqon narxi bor. 3000 so'm narxi bor. Qancha savdo shuda aka? Yo'q, qanchini qaragan. Ha, tushun. Qanchini bozor so'm savdo shuda, ha, tushun. 5500 so'm sotildi mana, ikkita qo'shqon. Bu tarafda yurish sarqiy bo'ladi. Suyimizda lekin yomon zatarak ko'p bo'ladi. Qancha qilyapti buni? 3300 сомон бар. 3800 сомон. Қанчадан болады? 2300. Қайсы бірі? 2300 сомон бар. Осы өзі нарқы болады. 2800 сомон. Зор стрижка шығып келеді өзі. Qancha qiladi bu ko'm? 53. 53. 5300 so'm bir ikkita savdo bo'ldi. Qancha zo'r 800 so'm. Bozor o'ldi, tamom. Yer rais qandoqsiz? Qo'shqoroqchisiz bugun, ha, jonim? Yer meniki emas. Qancha qiladi degan, narxini bilmadingizmi? 3000. 3000. Buchi. Buni 3.5. Buni 3.5, ha? Ha. 3500 сомон сарыган. 3.5 дан нарыкты да 2 дан 7000 болсо. 3500 сомон дан нарык экен мен. Зура экен деген. Сыпатлы сыпатлы. Канча болуп турду? 3600. 3600, 3600 сомон нарык болуп турду. Бия 3.5 болуп турду. Алыбек, салам алейкум. Канча сомон болот? 6.5 кылам. Ikkovi, ha? 6.5 so'm savdo bo'libdi ikkitasi. Qo'y berasiz, mana regirovkada bor. Assalomu alaykum. 6500 so'm har bir shunaqasi. Qo'y bir qasov savdo qilish. Har bir bisyor emas. Nol daromadgan. Qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi? Qancha qildi tamom ikkitadan? 6200. 6200. 6200 so'm bir ikkitadan ortdi. Qancha sotildi? Qancha bo'ldi? 3300 sotildi. Aka, qandoq siz? Qancha bo'ldi qo'chqorni? Qaysi biri o'kaga? Bu. 32, 39, 38. 32, 38, 39, 32. Zo'r. Qo'shqor bozor. Shu nima qilmaydi, Alisher aka ko'radi. Amerikadan turib ol. Qancha bo'ldi? Salomat, Farhod aka sizga.